Birov bilmasin. Assalomu alaykum. Bor aka, arzon bo'lib ketsa kelaver. Ya yo'q. Bunaqa rasavlatda. Hech kim bilmasin, kelaveringlar. Ana. Savdosi arzon bozor. Bor qancha bo'ldi? Mana shu sigir a? 500 ming so'mga o'tib bera olmaysan. Voy, og'rimasdan beradi yo'qmi? Rozi bo'lib bering aka. Rozi bo'lib berib. Bo'ldi, bering, bopar aka 21,5 sanab olamiz aka. Qo'ying aka, To'lqin aka. Unaqa ko'rmang, jon Yomon aka. aytayotgan yo'qmi men sana? Yomon demadim men sizga hali. Mana shu sigir emas. Hali yomon. Nechinchi bolasi? Nechta suti bor? 5-6 ta suti bor. Oldim aka. Mana shu odamni lavzi aka, oldim shu odamni. Gapimni olyapsan, shuni olmayapsan. Men ham olyapman. Menga qara, to'xta, olyapti. Orlangda qancha qoldi tog'a? 500 mingga. 500 ming. 500 mingga oldim. 500 ming. Yo'q, uka, bu mening molim emas. Dehqon mol sotyaptim. Dehqon so'pi bo'lsa bek, bo'lmasa olib qaytamiz deyapti. Men o'rnimda nima qiladi? Aka, dehqondan 500 mingga rozi bo'ladi aka. Degan aka bermayapsiz, ukamga beryapsiz. Deng aka, burasi deng. Berasizmi? Berem taqib sana. Bersangiz olaman aka, bermasangiz olmayman. Voy, unaqa qilma. Bersangiz olaman aka. Voy. Jasur aka, yomon aytyaptirman. Ha, Qashib so'rayapman. Yo'q, qashib so'rayaptirman. Chiqdimi? Yo'q, men dedimda. Yomon so'z og'zimizdan chiqmadi. Yo'q. Yaxshi so'z Siz yaxshi. akamsiz, bu ukam. Bo'ldi. Barini kelishtirib Bering aka. Bo'ldi, ber. Rozi bo'lib bering, bo'ldi aka. Qara. Boshqa chiqmayman, o'lay agar chiqmayman. Bir so'm pul qo'shgan nomard aka. Yo'q, qo'ysa ishi. Men Jasur aka aytyapman, bir so'm pul qo'shgan nomard. O'lay agar aka. Bo'ldi, qo'ying aka, bo'ldi. Berasizmi yo'qmi? Berem taqib. Bo'ldi, bering aka, 21,5. Voy, unaqa Asay, Voy, ozondagi bozorda qo'ying aka, kech bo'ldi уже. Asay deyapti, azon. Oldim, bo'ldi. Mana ol deganingizga oldim aka. Ol deganingizcha oldim. Aka. Og'ir. Op foydalangan. Sherik men Usmonga. Agar ziyon qilsang, Unaqa ziyon qilsang. Unaqa demang aka. Men roziman ham, foyda bo'lsa ham Yo'q, foydalanishga beryapman. aka. Berasizmi? Bering aka, bo'ldi endi, baraka bo'lsin. Ya bu syomka bo'lyapti aka. Yo'q, mayli nima bo'lsa ham. Voy, Bering jon aka. qo'ysang. Yomon aytayotgan yo'qman, Tohir. O'z o'zimizga aytyaptirman. Begona bo'lsin, bir yarim million chiqib ketdi. Beganaga aka, bir yarim o'pinga yo'q. Beganaga o'pinga yo'q. Ukam sen sana aytyaptirman. Tavakkal, ol. Bera olasizmi yo'qmi? Bera aka? olaman. Qancha deding, To'lqin? 22 million ber, ol Tohir deyatim. Ko'ka yomon aytayotgan yo'q, qo'y ko'ka. Sen 21 qilyapsanmi? Yarim bo'ldi. Ol bera olasizmi aka? Voy, Tohir, bu yer sat ketasiz. Qo'ysang. Ikkiga bo'ldik, shuni aytganingizni ikkiga bo'lyapsiz aka. Aytdingmi? Aytdim. Aytdingmi? Qaytma endi. Bo'l, bering endi. 500 ming o'tdi ber. Dodtasiga sut Rozi bo'lsangiz ham, rozi bo'lmasangiz ham oldim. Bering endi, bo'ldi. Baraka. Baraka. Bob baraka. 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 Ey, baraka. Xalqni gapini oy hech bo'lmasa aka. Shuncha gapiryapti-da, shunchasi ketdi. To'g'riga to'g'ri. Ber deyapti. Bering bu. 3 minut bo'lib ketdi video ham bor. Xayr, sig'dirib olamiz endi, qo'yaversan endi. Kesib olasiz. Qancha bo'ldi? 21,5 mi? 21,5. Hindiston sigiri mana.